E'tibor qiling, mana bu holat sizga ham tanish, qarang. Ha, qarang. G'irtillab asabingizni buzib yuboradimi? Yangi Cobalt, почти yangi, 25 ming yurgan, chala artyapti, g'irtillagan ovoz chiqib ketyapti. Hozir mana shu щётка ni almashtirib, результат larni ham bitta ko'rib chiqamiz. Ana chala artayotgani shundoq bilinib turibdi bunaqa joylarini ham. Полный ходовой qilgandan keyin men ko'rib qoldim demanmi, лобовой ni ham suv sepuvdim, chala artyapti. 400 ga 600 lik tushadi. Kattasi 600, mana bu tomonda. Oson almashtirish, hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Bu yog'i ham xuddi shunaqa. Hech qanaqa muammo joyi yo'q. Plastmassasini olib tashlaymiz, buni ham. Ishlatib ko'ramiz, sinab ko'ramiz. Suv sepamiz. Gap yo'q. Ovozlari ham yo'qoldi. Artishlari ham lekin ancha aqllilashdi. Tinib artyapti. Zo'rg'a keldim, nerachit qilib, ertalabdan beri shig'illaydi. Qarang, suv ursangiz ham oynaga, лобовой ga. Yomg'irda ham, yomg'ir G'irchillayveradimi? quyayotganda ham shig'illadi. G'irchillaveradi mana shunaqa. Shu Carvil kompaniyasini Airline brendidagi щётка larni hozir men sinab ko'rdim. Bu sizlarga ham tavsiya qilyapmiz. Men и o'sha har xil mashinaga ikkita uchtadan komplekt olib kelib qo'yaman. Kimga kerak bo'lsa, bemalol olib ketsanglar bo'ladi. Lekin rostdan ham yaxshi chiqayotgan ekan. Гелевый o'sha Matizdan tortib to BYD gacha tushadigan насадка lari bor ekan. Sizga ham bitta nasib qolar. Срочно hozir. Pulingiz bormi?